Assalomu alaykum, hurmatli chorahozi obunachilari, YouTube shohozlari. Uzoq yaqindan kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisasiz tugmachasini bosish esingizdan chiqmasin. Mana qo'ng'iroqchani chalib qo'yasizlar, bittadan like bosib qo'yasizlar. O'rtoqlar, arzonchi ukamizni fermasiga keldik. Bugungi sanamizda 2-iyul haftaning shanba kuni. Dam olish kuni, yaxshi bo'lsa hammangizga. Ketdan bob baraka, boshdan boshlaymizmi yoki bitta deb to'ramizmi narxini ukam? Nima deysiz? Mana 1 2 3 4 ta sigirimizni bob baraka narxi 22 milliondan so'ralyapti. Agar 4 talasi bir joyga bo'lsa o'rtoqlar 22 milliondan siylab beramiz. Dastavka xizmatlari bor. Samarqandgacha vohadan vodiy bo'ylab tekin. Vohada faqat Samarqandgacha. Yo'g'iga azgina kelisanglar yo'liga berda plata qilib gaplashishingiz mumkin. Mana ekranda ko'rib turgan sigiringlar ikkinchi qora, qaysi uchinchi qora bo'ldi? Hammasi. Birinchida turgan uchinchi qora, qolgan uchtasi ikkinchi qoraga hurmatli obunachilar. Hozir bularni yurg'izib, turg'izib, qancha litr sut berganligigacha sizlarga savol-javob o'yin boshlaymiz. Sizlar ana xushchoqlik bilan ko'rishda davom etasizlar. Ketdik. 99lik bilan 820 8505 raqamiga aloqaga chiqib, arzachi ukamizdan savol-javob o'yinini olishingiz mumkin. Rossiyada chet davlat ishlab yurgan aka-ukalarimizga biriga 1000 bersin. Rossiyadan turib savdo qilgan Semental 7,5 oylik bo'g'oz bilan yonida 8,5 9 oylik bolasi 28 millionga Namanganga dastakchi bo'ldi. Akamizga xayrli kelsin. Mana o'rtoqlar. Uchinchi qora. Ikkinchi qoringa necha litr sut bergan? 40 litrga? Mana 40 tadangi berar ekanlar. Yurishlariga e'tibor beringlar, uchinchi qora. Zakonda yurgan. Mol sifat. Nihoyatda o'tkir mol. 8,5 oylik bo'g'oz. Narxi? 22 milliondan to'rttasini agar alohida olsa. Bitta shuni o'zini 22 millionga deb aytib qolsa bo'ladi. Keturadim? Yo'q. Shuni eslatib qo'yilaydi. Arzon chukamiz edi, aksiya berib yubordilar o'rtoqlar. Ko'ringlar mana o'zingizlar xushchoqlik bilan. Nemis, Germaniya. Z. Bir aybi bir ana kamchilik joyi yo'q. Hammasi chiroyli bo'g'oz. Bo'g'ozli. 8 oylikdan o'tganmi? Yo'q. 8 oylik, ha? 22 million. 4 talasi bir joyga bo'lsa, siylab beramiz. Bitta o'zini, yakka o'zini nechmi deysiz? Yakka o'zi bo'lsa, 24 deymiz. 24 million shuni o'zi, ha? Kami bor. Quyi suyu bo'lsa, 22 dan siylab beramiz. Telefon qo'yasizlar, 99lik bilan 8 20 85 15 05 raqamiga 99 deyman 8 20 85 05 raqamiga o'rtoqlar. Ichida tuqqalari ham bor. Mana sizlarga eksklyuziv yangiligimiz. Mana ukrayinka. Tug'di. Bolasi buqacha. Mana navbatdagi sigirimizga hurmatli obunachilar. Maşallah köstüme bu ya karavada kaldı. Nesi istiyor şu orta? Mana navbatdagi sigirimiz. Mana o'rtoqlar arzonchi ukamizdan o'zlari sigirlarini yetaklayaptilar. 22 million. To'g'rimi? Ya buni ham 24 demoqchimiz. 22 dan o'rtoqlar 8,5 oylik bo'g'oz mana. Boradi, taqillat tug'ib beradi, sutini olib duo qilib, xudo xolasi sog'ib ortganini sotib tirichilik qilsanglar bo'ladi. Ostodan ham yuborasiz. Bu necha litrga? Aka, hammasi 40-45 litrlik sigirlar. 40 taga beraman hammasini. 40 litrga garantiya deyaptilar. Yedirsa beradi. Yedirmasa bermaydi lekin. Yeyish kerak bu molni. Mana yeyishi, ichishi sog'lig'iga kelib tekshirib olishingiz mumkin. Chi jonivor. Ikkinchi qora. Mana
ko'z tegmasdi mashalloh. Mana oyoqlariga e'tibor beringlar. Yaxshi hammas, to'rtmuchas sog' salomat. Arzon chukamizdan 99 limina 820 85 05 raqamiga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ukamizaning nomeri. Ko'z tegmasa bu gal mana zo'ridan olib keldi. Oldingi safargisilar sotilib ketdi o'rtada. Mana tuqqan Ukrayna gamiza yotdi. Xudo xolasa buni ham yo'llar tushsa, sekin TikTok qilib chiqaramiz. Bu ham ona bola, bolasi bu qacha. Mana 3-chi 1 2 ta chiqardi. Mana 3-chi navbatdagi sigirimiz. Qora shahlar qaysi? Qaysini chiqaramiz? Qaysini? Mana. Bu ham necha litrga bu o'rta? 40 taga. Faqat 40 tali ekan. Buni narxi nech bo'l? Buni nech bo'lamiz, jigar? Ha? 23 ha? Kami bor. Qara, quyuq suyu to'rttasi bir joyga bo'lsa, nech bilan to'g'ri kelyapti? 22 milliondan. Dastavkasini o'zi qilib oladi. Bonusiga bizga qo'shiladi? Yo'q, Samarqandgacha bu yoqqa voding yo'q hozir. Hozir dastavkasidagi ham bonusiga nima berasan? Bizga bermoqchi bo'lsa sen. To'shnami? Ana. Qarang endi. Bizona ochiqlaring, kichkinani yetirmasin. Qo'yman, mashalloh, ko'z tegas. Endi narigisini ham olib chiqing, bitta aylantiraylik. Buni ham mana 35 tagi bera qolaylik buni. Bu ham yetilib turibdi, 8 oydan o'tgan bular. Kevurasizlar, ko'z tegmasi mashalloh. Sigirlarimiz o'ta chiroyli. Bu necha ichqorini tug'adi, ajara? Men ikki ichqorini. Mana. Mol vabshe ideal, bolasi kelib turibdi. Sasidan ham chiroyli, zo'r. Chi jonivor. Buni narxi necha bo'l? 22 milliona. Shu trubaga boyning qani ko'ringlarchi bilan san'atini. Mana o'rtoqlar, sigirlari vashi ideal. Hammasini ostlari katta-katta sutlimonlar. 99 limidan 820 85 05 raqamiga telefon qilib kelaverasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani, O'ng'o'rg'onda joylashgan Sho'ro mol bozorining yonginasidagi ferma. 5-chi sigirimiz rekordsmen hozir TikTok qilib chiqaruvdik. Buni ham aylantirib o'ramiz. Ko'z tegmasi mashalloh mana turibdi boylovda. Hozir yurg'izamiz mana. Soyaga olsak, tinib chiqadi quyoshda. Arzon chukamizda bugun nomiga yarasha bo'ldi o'rtoqlar. Buni akasi yoki amakisi yo'q. Bitta shu arzonchi ukani arginani. Ukasi bor-a, Umidjon. Shogirdlari bor. Mana o'rtoqlar, hurmatli obunachilar. Rekordsmen. Tuqqaniga 2 soat bo'ldi bolasi. Mana bolasi yotdi. Bolasi 4.5 soat. Yelkaga tashab qo'yver. Yelkaga tashaga arqonni. Yurmaydi. Endi bolasi turg'iz. Bitta ko'tarib yurg'izinglar. Yurmaydi bolasi yotdi-yu. Bola o'ziniki 100%. Ket jon. Mana ostlarni ham ko'ringlar. Mashalloh, ko'z tegmas. Mana. Mol misol mol. Chi jon. Ana sizlarga original, mana sizlarga original. Ana sizlarga televizor, mana sizlarga televizor. Necha litrga? 40 taga. Ona bola 28 kami bor. Mana. Sulaymon, hurmatli obunachilar, kimdan kim bunaqa katta sutli partiya mol oladigan bo'lsa, olsa-yu 2 ta bir 15 kunlik, 20 kunlik semental buqacha yo'q, unachinchi so'rasa bor. Semental buqachalar so'rasanglar bor o'rtoqlar, o'zim nomerimga qo'ng'iroq qilib so'rashingiz mumkin. 88 deymana. 657 57 57 raqamiga telefon qilib buqachadan so'rayasizlar mumkin. Unachini ham bor semental. Mana, yetim biz ochamiz. Yuraversin. Qo'yar, qo'yar. Yugurgani foyda-yu. Chechonov. Mana.
Bu bonus. Mana anu 4 ta sigirni olgan odamga shu buzochamizni qo'shib beriladi. Ha, shu buzochamiz o'zi ham sotiladi. Qo'shib ber. O'zi nech pul? 4.5 million bo'lsa beraman. 4.5 million bo'lsa beriladi. Ana malladiz. Ana sizlarga, ana. Ana voy malladiz. 4.5 million. Mana. O'zini ko'rsatishini qara. 28 million kami bor o'rtoqlar. Bugungi sanamizda 2 iyul. Videoni yakunlaymiz. Hatto Ukrainkani nima qilamiz? Olib chiqamizmi? TikTok ko'raman. TikTok-a? Men tuqqan Ukrainkamiz bor mana, yaqinlashtirib ko'rsating. Uni narxi nech pul? 26 million so'm asina kerak. 26 million asila beramiz, bolasi bu qacha? Nega men bu g'unachinchamiz? Xohlasa o'zi 4.5 million. Agar men bu 4 ta sigir oladigan odamga bonus tariqasida dastlabki i mana shu buzochamiz. 22 ning ichida yana kelishtirib beramiz. Mana sizlarga aksiyani arginani bo'lasiz. Kevrasizlar. Hurmatli obunachilar. Baholasa sizlar uchun baholi qudrat qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz, yoqsa like yoqmas dislike bosib, kommentariyaga o'z fikringizni qoldirishingizni so'raymiz. O'rtoqlar, hurmatli obunachilar, mana sizlarga sotiladigan qochma qo'nachilarimiz ham bor. Buzola nech pul turgan joyda olamiz? Buzolagami? Buzolaga 7.5 dan so'raymiz. 7.5 dan quyuq suv ichida so'ralyapti. Kelishtirib beriladi. 7 buzochi 2 ta antdi. 9.5 bo'lsa sotamiz. Jupiga ana shu 05 mina 06 mina. Qulog'ida raqamini ko'ringlar 966 06 i mana buni qulog'ida raqam 966 05 raqamidi. İkide unacımız satıladı 9.5 milyonga. Kevrasizlar, chet davlat ishlab yurgan aka-ukalarimizdan Alloh qo'sib panohida o'zi asrasin, biriga ming bersin. Hammamizni o'ylagan niyatimizga doim o'zi bardoqlik qilsin. Sog' salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda uchrashinglar. Arzon chukamizdan aksiya 99 nimadan 820 8505 raqamiga aloqaga chiqishinglar mumkin. Telegram, Imo, WhatsApp hammasi bor. Bo'l o'rtoq, sog' bo'ling.